yakında Türkiye'ye ketganiydim asablarımı tinchlantirish uchun va u yoqda bitta xunuk voqeaga duch keldim. Nimaga desam, sifat va sifatsiz degan narsani hatto joyiga kelib o'zim ajrata olmay qoldim. Nimaga? Bilasizlar, ko'zimizdan oldiga 1000 simli narsa bilan 10 000 simli bir xil ko'rinishli narsa qo'yib qo'ysa, biz 10 000 simliga qaraymiz. Nimaga bu 10 000, nimaga bu 1000 sim, nimaga buni sifatlidir, balkin kachitvasi, balkin bu boshqa davlatda ishlab chiqarilgandir, balkin bu etiketkalari boshqachadir deb tekshirishni boshlaymiz har xil narsalarga qarab, 10 000 simlini ko'p joyda sotib olamiz. Mana ham shunaqa, men Turkiyaga borganimda mana bu oyoq kiyimni sotib oldim, Turkiyadan Zara brendidan oldim, hozir saytidan informatsiyalari chiqadi. Va Turkiyani o'zida kiymadim. O'zbekistonga kelgandan keyin atigi bir kun kiyganimda mana bunaqa holga duch keldim. Mana keyi chiqib ketdi deydimi, nima deydi buni, mana shunaqa yirtilib ketdi. Albatta bu men uchun juda ham shokli voqea desa bo'ladi yoki paradoksmi bilmasam, nimaga? Chunki men Zara brendiga ishonardim. O'zbekistonda u brend yo'q.